bismillahir rohmanir rohim sani payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni olamlarga rahmat o'laroq yuborgan allohga bo'lsin allohning salovati salomi go'zal xulqlar bilan xulflangan go'zal xulqlarni mukammal qilishlik uchun yuborildim degan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ahli baytlari azvaji mutahharalari asoflariga bo'lsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh madinayi munavvarada birinchi yil masjidning bino qilinishligi so'ngra payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam masjidni bino qilishlikka kirishdilar tuyalarning cho'kkan joyida bani najor mahallasining oldida u mahalla ikkita yetim bolalar egalik qiladigan xurmo uchun xirmoni edi ikki yetim bola asadinni zirorani qo'l ostida qaramoqda edi <laughs> payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ikkita yetim bolani chaqirdilar ular bilan u joyni savdolashdi uni masjid qilib olmoqlik uchun ikkalasi aytdiki balki ya rasululloh siz uchun uni shunday beramiz dedilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam uni qabul qilmoqlikdan ikkalasidan bosh tortdilar shunday evazsiz berishlikka balkim uni sotib oldilar ikkalasidan u joyda mushuklarning qabrlari ba'zi chuqurlar va xurmolar bor edi qabrlar boshqa joyga o'tkazildi chuqurlar to'lg'azildi xurmolar kesildi so'ngra g'isht quyila boshladi <coughs> <coughs> va binoni ko'tara boshladilar eshikning ikki yon tarafi toshdan edi ustini xurmo shoxlari bilan yopdi ustunlari xurmoning tanasidan bo'ldi va balandligi qomat barobarida bo'ldi odam bo'yidan ozgina balandroq bo'ldi rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham o'zlari musulmonlarni amal qilishlikda targ'ibot qilishlik uchun o'zlari ham amal qilar <laughs> va musulmonlar <laughs> hirgoya qilar <laughs> edi rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham ular <laughs> bilan birga shunday der <laughs> edi اللهم لا خير خير الا الاخره وارحم الانصار ey allohim yaxshilik faqat oxiratning yaxshiligidir ansori muhojirlarga o'zing rahm qilgan der edilar masjidning qiblasi shimol tarafga bo'ldi quddus tarafga qara masjidning uchta eshigi bo'lib yeri esa toshlar to'shal yeriga toshlar to'shaldi chunki yomg'ir unga ta'sir qilishligi bo'lganligi sababli payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yeriga to toshlarni to'shatishlikni buyurdiki masjid ko'rpachalar bilan ham ziynatlanmagan hatto va bo'yralar ham tashlanmagan edi uning masjidning yonidan ikkita hujra bino qilindi ikkalasi yükelesi, savdo ikkalasidan biri savdo binti zama boshqasi esa oysha onamiz uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ikkalasidan boshqasiga uylanmagan edi o'sha vaqtda hujra ikkita hujra masjidga yonida bo'lib yopishgan masjidga yopishgan holatda bino qilindi masjidning binosining shakliga ko'ra va hujralar bino qilindi har rasululloh sollallohu alayhi vasallam uylanganda inshaalloh ozonning boshlanishligi haqida to'xtalamiz